Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun biz Samarqand viloyati Nurobod tumani Yakkabog' qishlog'ida 22 kilovatlik glubinniy nasosi ustunovka qilingan joyga keldik. 1-2 kun oldin bu joyda ustunovka bo'lgan. Ozgina tushunmovchilik bo'lganligi uchun kelib, hozir tushunchasini berib yurgizib ketyapmiz. Mana shu akamizni telefon qilib chaqirdilar. Kelib ustunovkasini qilyapmiz. Suv chuqurligi 1,5 metr. Turba chiqarishi 125 talik. Bu yog'i dalji 400 metrga ketadi. Hozirda ishlashi juda ham yaxshi. Elektrashet zakaz qilishuvdi. Bizning elektrashet ozgina atkas qilib qoldi. Shuning uchun o'zlarining elektrashetini qo'yib yurgizib berdik. Sipovoy kabelimiz masofasi kelgan. Obshi uzoqligi 500 metr uzoqlikdan kelyapti. 500 metrgacha u ochiq kabelga kelyapti. 35 talik bu yog'iga 35 talik sip kabel. Ya'ni 50 metr masofaga. Hurmatli tomoshabinlar, juda ham yaxshi ishlayapti. Bu yerga obratniy klapan qilingan samodelni. Bu nasosga bu shart emas. Chunki ishlashi juda ham yaxshi. Hozir mana shu joy to'la edi, mana suvni tortib, kamayishni boshladi. Suv kamayib ketmasdan turib sizlarga suv chiqishini hozirgi variantini ko'rsatib o'tib ketamiz. Yetdik. Shakalarimizga suv chiqdi, xudo xolasa. Zor mu? Zor. Yaşa. Ama hazır. Su çıkan cöyge var. Hürmetli damaşırlar, bu yağı. Su. Katta korban su ambarını. Yon bakırlarda gadirlikler. Maşlar ekilgen. Ucu su çıkıp. Dönene yayam ucu. Çünkü yere şapıp. Suvlar oqib yotibdi. Mana shu joylarda mana suvlarimizni qo'yib, hozir mana shu moshlarni katta-kattadalar. Bu tomonda esa vaqtda olmazor, boshqa mayda-chuyda nimalar bor mana. Hozir yaqinlashtirib ko'rsatib berishimiz mumkin. Ko'rib turasizlar. Bunda xolasa suv chiqishi zo'r. Bu tomonga hozir mana ko'rsatib beradilar. Hozir ko'rsatamiz. Valla hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar. Mana shu suv chiqishini 22 kilovat. Suv chiqishi 125 talik. Priyam 2,5 metrga o'tyapti. Sekin pasaytirib joyga qo'yaver. Mana hamma yo'q suv bosyapti. Hamma joyni yuvardi mana. Ko'rib turibsizlar, suv. Ya o maşti yuvaradı hazır. Bu tomonga o baxtiyor o maşti yuvaradı hazır. Sekin o baka o kara. Hazır bunu. O. Hey o. Aka sekin tort. Yolla yusam eyle. Sekin o maşti hazır hemen yok. Trasova kovar abi. Abi yana derce o transformator doldu geçip geçişeri şimdi. Gördüm bir varın. Ana su, hurmatli tomoshabinlar. Ketaversinmi yashaydan? Nayadan ketay turgan ekan, mana moshlar yedirib yubordik, ko'ryapsizmi? Bizni qazib tashlabdi mana bu. Turib og'ir. Ko'pchilik so'rashi mumkin. 22 kilovatli glubinniy nasos 125 talik. Ko'pchilik narxini so'raydi. Narxini so'raydi ko'pchilik. 1580 dollarga olingan. Mana.
Oy, oy tep çıkan ha. Çekin var bu. Tep çıkan ya. Tep çıkan alıp getip kaldı. Basın püsürlü gibi. Bana. Yakından kursatıp koyayım. Wow. 3000 ya baro. Niye mi? Ana. 3000 ya baro. Hazırda ne kadar su heydi ya. Hürmetli yurttaşlar, ana katta kurganda Samarkand viloyatida. Nasosumuzun son ofkasını yakuniga yetdik inşallah. Bir nima deydi? Arzimiz mehnatimizni like bosib qo'llab-quvvatlasa turasizlarga umiddaman. Hammaga rahmat. Inshaalloh hammaga manzur bo'ldi degan umiddaman. Rahmat hammaga. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalliklarga davodan vaqt ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bolalar siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor tashakadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Ha shunday. Ha uje. Sochlar solinyapti. Ana. Ana. Ishdan keyin. Ha. Katta qo'rg'onchoq. Ishdan keyingi holat, ha. Hazir. Ha. Boshlandi. Turib o'tdi. Ana. Qamida kim ses tildi? Ha? Kecha hatir sen shashlayin edim, bugun katta qon oshini yeyardim. Ha, hurmatli o'rtoqlar, va mening yetim ustozim bo'ladilar. Abduqahor aka. Bular yangi ixtiro qildi ota. Nima uni? Mana ko'ryapsizmi ixtironi? Ko'rgani. Yangi ixtiro bu. Kamerachi. Vaqtdan bizda. Hamma hammasi mana shu yerda bizda. Mo, ağır mı oluyor? Öldü mü? Atabek. Ne tatlı yaptılar? Kuruk duramı ne miydi? Yine bir köreyim. Yine bir köreyim. Talaş kurukudan. Bopta. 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 Bopta